Toshkent xalqaro investitsiya forumi 2 kundirki qizg'in davom etmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan o'tkazilayotgan anjumanda nufuzli xalqaro tashkilotlar, moliyaviy tuzilmalar, 56 ta davlatdan 1500 nafardan ziyod yirik investor va yuqori martabali mehmonlar ishtirok etayapti. Mazkur xalqaro investitsiya forumi mamlakatimiz iqtisodiyoti uchun katta ahamiyatga ega. Ko'zlangan asosiy maqsad dunyoning turli mintaqalaridan yirik ishbilarmonlar, biznes doiralari vakillarini bir maydonga to'plash va hamkorlikni yo'lga qo'yish. Forumda ishtirok etayotgan ekspertlar O'zbekistonda yaratilgan ishbilarmonlik muhitiga katta qiziqish bildirishmoqda. Bu yerdagi imkoniyatlarni yuqori baholashyapti. Из Пакистана я, во-первых, очень рад, что в таком прекрасном, можно сказать, что такое свое... Men Pokistondan keldim. O'zbekiston bilan biz mustaqil bo'lgan davrlardanoq hamkorlik qilib kelyapmiz. Avvalo bunday tadbirda ishtirok etayotganimdan juda ham mamnunman. Tadbir chiroyli o'tyapti. O'ziga xos katta ahamiyatga ega bo'lgan forum deb ayta olaman. Bunday nufuzli forumda qatnashish biz uchun faxr. Bu forum nafaqat O'zbekiston uchun, balki butun mintaqa uchun ham juda muhim. Bu yerda men dunyoning aksariyat davlatlardan vakillar kelganini ko'rib turibman. Ular O'zbekistonning mehmondo'stligini his qilish bilan birga investitsion muhit bilan tanishyapti. Bu forum mintaqada o'tayotgan o'ta ahamiyatli tadbir hisoblanadi. Well, so first let me say that the forum yuqori darajada tashkil etilgan. Bu yerda juda ko'p mamlakatlardan vakillar qatnashyapti va bu O'zbekistonga sarmoya kiritishga bo'lgan qiziqish katta ekanligini ko'rsatadi. Bu yerda imkoniyat yuqoriligini hamma biladi va bu forum barchani birlashtirmoqda. Ishlab chiqilgan yo'l xaritasi barcha uchun foydali bo'ldi. Biz ham bu yo'lda hamjihatlikda ishlayapmiz va barcha maqsadlarni birlashtirmoqdamiz. To talk about that opportunity and to learn more about that opportunity.